Real Madrid Barselonani 11-1 hisobiga mag'lubiyatga uchratganmi va u qanday bo'lgan? Bu narsa rostmi? Hozirgi videoda shu haqda. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, bundan qiziqarli videolar hali oldinda. Ha, bu hisob rostdan ham sodir bo'lgan, lekin buni klassiko emas, qonli o'yin deb eslashadi. 1943-yilda General Kubogi, hozirgi Qirol Kubogida Barselona Real bilan to'qnash keladi Madridda. Qirol Franko bugun Barselona mag'lub bo'lishi, hattoki gol ham urmasligi haqida buyruq beradi. O'sha kun keldi. Barselona futbolchilari Madridda. Ular kelayotgan avtobusda Madrid muxlislari tomonidan toshbo'ron qilinadi va ular stadionga yetib kelishadi. Kiyim almashtirish xonasiga esa Madridning qo'shtirnoq ichidagi zo'ravonlari tashrif buyurishadi va agar bugun kimdir Madrid darvozasiga gol uradigan bo'lsa, ayovsiz otib tashlanishi haqida xabar berishadi. Bu so'zlardan keyin Barselona futbolchilari cho'chib qolishadi va maydonga ham chiqishni xohlashmaydi, chunki ularning hayoti xavf ostida edi. Lekin Barselona sardori ularni tinchlantiradi va ularni maydonga olib chiqadi. Lekin ular maydonda futbol o'ynashni bilishmay qolishadi, chunki qo'rquv juda ham kuchli edi. Birinchi taymdan so'ng hisob 8-0 ko'rinishda keladi. Barselona futbolchilari bironta ham aniq zarba yo'llasha olmaydi. Lekin bunday sharmandalikka chidolmagan Barselona sardori ikkinchi taymda maydonga tushib, o'zini golini uradi va o'z hayotiga o'zi bilmagan holatda nuqta qo'yadi va u o'yindan keyin vahshiylarcha otib o'ldiriladi.